assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli kanaldoshlar foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar hurmatli dostlar, bugungi video roligimizda sizlarga yana internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan yana bir ajoyib bir saytni sizlarga ko'rsatib tavsiya etib o'tmoqchiman sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar xohlovchilar bo'lsa kirib ushbu saytimizdan sarmoyasiz ishlashlari mumkin bo'ladi do'stlar sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan saytim bonus book sayti bo'lib biz ushbu saytda -e sarmoyasiz va sarmoyali ham o'z sarmoyamizdan ham sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi saytda turli xildagi reklamalar ko'rib sorfinglar video просмоtrlar zadaniyalar bajarib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar saytda ish boshlash uchun albatta ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi va mana shu joydagi начать зарабатывать yozuviga bosamiz birinchi yo'lakka o'z loginimizni ikkinchi yo'lakka email pochtamiz manzili uchinchi yo'lakka esa parolimizni kiritib ya'ni robert kapchasini terib sоzdat akcaunt yozuviga bosib saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin yuqoridagi выход akcaunt ustiga bosib mana shu yerdagi bo'sh yo'laklarga birinchi yo'lakka email pochtamiz manzili yoki loginimizni ikkinchi yo'lakka esa parolimizni kiritib ya'ni robert kapchasini terib o'z ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar endi do'stlar bu yerda qiladigan ishimiz birinchi bo'lib nastroyka bo'limiga kiramiz va mana shu joyda платежный rekviziti ya'ni uz kashaloglarimizni saqlanit qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi bu yerga payer kashalogimiz kivi kashalogimiz va yandex money kashaloglarimiz manzilini saqlab qo'yish kerak bo'ladi mana shu joydagi bo'sh yo'laklarga yozib сохранить rekvizit yozuvini bosib saqlab qo'yamiz saqlab qo'yganimizdan keyin saytda pul ishlash mumkin bo'lgan bo'limlar do'stlar birinchi bo'lim bu joyda bonus bo'limi biz mana shu joyda turli xildagi bonuslarni olib sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi bu yerda bonus за пополнение bo'limiga kiramiz va mana shu joydan 24 soatlik bonus ustiga bosamiz va mana shu joydan bonuslarimizni olishimiz mumkin bo'ladi bu yerda bannerlarning ustiga bosib chiqishimiz kerak bo'lar ekan. ketma ketlikda va получить bonus yozuviga bosamiz va mana do'stlar bizga 2 kopek taqdim etildi bonus 6 soatlik bo'limiga kiramiz bu joyda ham xuddi shunaqa bannerlarni ketma ketlikda bosib chiqamiz va получить bonus yozuviga bosib bonuslarimizni olamiz do'stlar mana to'rt kapek bonus taqdim etildi xuddi mana shu tariqada keyingi bonuslarni ham mana shu joydan olishimiz mumkin bo'ladi mana yana do'stlar bizga 5 kopek bonus taqdim etildi xuddi mana shu tariqada saytdagi bonuslarimizni olib sarmoyasiiz ishlashimiz mumkin bo'ladi Saytdagi keyingi pul ishlash bo'limi bu joyda <coughs> bannerni reklama bo'limi bu joyda turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar reklamani ko'rish uchun mana shu joyda ustiga bir marta bosamiz bannerni pastda o'n sekund vaqt ketadi mana shu vaqt tugamaguncha ushbu reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar mana reklama tugadi pastdan kapcha kelib chiqdi ushbu kapchani terib olishimiz kerak ikki kopek taqdim etildi do'stlar keyingi reklama ham xuddi mana shu tariqada ko'riladi mana ustiga bir marta bosamiz bannerni ustiga bosish kerak bo'ladi albatta va o'n sekund vaqt ketadi mana shu o'n sekund vaqt tugamaguncha ushbu joyda bo'lib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar mana vaqt tugadi ushbu joyda esa yulduzchalar sonini topib belgilashimiz kerak bo'lar ekan, yana 2 kapik taqdim etildi do'stlar xuddi mana shu tariqada reklama bo'limidan turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi keyingi bo'lim esa video videoроmo ya'ni youtube проmo bo'limi mana shu joydan turli xildagi videoroliklar ko'rib ham sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi men ushbu saytda videoroliklarni ko'rib chiqqandim y o'shaning uchun hozir ochilmayapti albatta ro'yxatdan o'tgan vaqtingizda sizda ochiladi do'stlar va mana shu joydan har bitta проsmotr uchun o'n kopekdan ekan do'stlar bu juda ham ajoyib keyingi pul ishlash bo'limi bu joyda bank bo'limi do'stlar biz bu joyda o'z sarmoyamizdan mana shu bo'limda ishlashimiz mumkin bo'ladi men ushbu bo'limga sarmoya kiritdim do'stlar sarmoya kiritib 160 rubl sarmoya kiritdim va bonus 100% foiz vivod ustiga mana shu bo'limdan 3 ta tarifni sotib oldim bu yerda tariflarni do'stlar ketma ketlikda sotib olish kerak bo'lar ekan. birinchi 10 rubllikdan keyingisi 50 rubllikdan va keyingisi 100 rubllikdan albatta o'zingizni xohishingizga qarab albatta sotib olsangiz bo'ladi do'stlar. bu albatta majburiy emas o'zingizning xohishingizga bog'liq mana shu joyda yozib qo'yilgan улуч свои доход ya'ni siz mana shu joyda o'z doxodingizni oshirishingiz mumkin bo'lar ekan depozit включен выплата сбор начисляется автоматически ya'ni bu yerda kunlik сборlar avtomatik tarzda chiqarib olish bo'limimizga tushib turar ekan bu yerda hech qanaqa sabrat qilib yig'ishni hojati yo'q ekan har yigirma to'rt soatda bir marta avtomatik holatda chiqarish hisobimizga tashlab berilar ekan do'stlar keyingi saytda pul ishlash mumkin bo'lgan bo'lim zadaniyalar bo'limi do'stlar mana shu joydan turli xildagi zadaniyalarni bajarib sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi задания narxlari ham yaxshigina ikki yarim rubllik qirq kapek bir rubllik o'ttiz uch kapek yigirma olti rubllik zadaniyalar ham bor ekan mana shu joyda zadaniyalarni bajarish unchalik qiyin ish emas do'stlar mana shu bitta saytdan registratsiyadan faqat ro'yxatdan o'tganligimiz uchun ellik kopek ekan mana shu joyda ham mana только registratsiya ellik kopek xuddi mana shu joydan turli xildagi рад задания bajarib ham yaxshigina daromad olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar keyingi bo'lim bu joyda квestты bo'limi biz ushbu joyda saytga referallar chaqirib pul ishlashimiz mumkin bo'lar ekan agarda siz saytga ellikta referal chaqirsangiz sayt tomonidan besh rubl yuzta referal chaqirsangiz o'n rubl uch yuzta referal chaqirsangiz o'ttiz rubl va besh yuzta referal chaqirsangiz ellik rubl hisobida bonus olishingiz mumkin bo'lar ekan do'stlar saytning albatta referalni прogрammasi ham bor mana shu joyda moy реферальный bo'limiga kirsangiz mana shu bo'limdan o'z referalni ssilkamizni topishimiz mumkin bo'ladi saytga mana shu referalni ssilка orqali do'stlarimizni yaqinlarimizni chaqirib ularning daromadidan o'n foizdan agarda bizni chaqirgan do'stimiz ushbu saytga investitsiya kiritib daromad olmoqchi bo'lsa besh foizdan daromad olishimiz mumkin bo'ladi saytda ishlagan pullarimizni mana shu joydagi zakazat viplata bo'limidan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar bu joyda qaysi kohelokka chiqarib olmoqchi bo'lsangiz tanlaysiz payerni tanlaymiz vibrat ustiga bosamiz payer kosheloklar uchun esa do'stlar ushbu joyda bir rublni tashkil qilar ekan минимальный pul chiqarish orqaga qaytamiz Kiwi kashaloklar uchun esa 10 rublni tashkil qilar ekan yandeks kashalok uchun ham do'stlar 10 rublni tashkil qiladi saytimiz hozirda yangitdan ochilgan va 100% to'laydi do'stlar saytni barchangizga albatta tavsiya qilaman hozir mana sayt statistikasini ham ko'ramiz do'stlar mana saytning ochilganiga 7 kun bo'lgan do'stlar sayt hozirda o'z foydalanuvchilarga to'rt ming to'rt ming qirq olti rubl o'ttiz ikki kopek pul to'lab bergan do'stlar mana pul chiqarilganlari isboti bilan pul kiritil investitsiya kiritilganlari saytimiz hozirda yuz foiz to'laydi saytni barchangizga tavsiya qilaman ushbu saytimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa albatta komentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin shuning bilan qisqacha videoroligimizni yakunlaymiz galdagi videoroliklarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin do'stlar boringizga shukur katta rahmat